ancha kasal bo'lib, bemor bo'lib ham poliklinikada yotib, birdaniga keyin gangrena oyog'imdan chiqdi. Keyin operatsiya bo'lganimdan keyin uyga kelish majbur bo'ldim. Anaqa ishlarga bora olmay yotib qoldim. Qariyalarimiz bor, yotoqli kasallarimiz bor. Hammasiga shirin so'z kerak. Hammaligi ham. Inson dard chekib, misol uchun o'sha biron bir tanasida og'riqni his qilgan paytda nafaqat o'zini kayfiyati, balki boshqalarga ham yaxshi kayfiyat bera olmaydi. Lekin bu insondagi irodaga, bu insondagi iroda uncha-muncha odamda yo'q, buni tan olish kerak. Assalomu alaykum yaxshilar, omonmisiz? E'tiboringiz markazida yana yaxshilik ko'rsatuvi. Bu dunyoda yaxshi insonlar ko'p, yaxshiliklar ko'p. Ko'rsatuvimiz ijodkorlari bugun atrofdagi insonlarning g'amxo'rliklaridan minnatdor inson xonadoniga tashrif buyurdi. Yaxshilik ko'rsatuviga bir maktub yo'llandi. Assalomu alaykum dastur ijodkorlari. Sizlarga maktub yo'llashimning boisi og'ir kunlarda menga yelkadosh bo'lgan ba'zi insonlarga nisbatan qalbimdagi cheksiz minnatdorchilik hissidir. Salomatlik qadriga betob bo'lib yetargansan. Ko'zingga dunyo tor bo'lib ko'ringanida, qo'li yengil shifokorlarning muolajasidan, shirin so'zidan yana hayotga qaytgandek bo'larkansan. Toshkent viloyati Toshkent tumani Ahillik mahallasida yashovchi Davronbek aka Abdullayev tomonidan yo'llangan mazkur maktubda bitilgan ushbu so'zlar beixtiyor e'tiborimizni tortdi. Qolganini esa qahramonimizning o'zlaridan eshitishga qaror qildik. Maktabni bitirib, a'lo baholar bilan universitetlarga kirib, jurnalistika fakultetlarini bitirib, televideniyaga ishga borganman. Televideniyada ozgina ishlab, keyin hayotda qazosi bilan saxir anaqaga kasallikka uchrab qoldim. Ko'p vaqt davolanib yurganman, o'zimni bilmaganman. Keyin bilganimdan keyin ham davo qilmay, afsus baribir bo'lmadi, oyog'imni kesishga majbur bo'lishdi. Davlatimiz tarafdan menga bo'lgan muomalani ko'rib, menga bo'lgan mehrni ko'rib, bilasizmi, yurmaydigan insonman. Uyda o'tirib, davlatimizdan ijtimoiy anaqani 100% olardim. Shunaqa yaxshilik ko'rdimki, meni perevyaskalarimiz ko'rib bo'lmishkin, TTBni boshlig'i Omonal aka Isoqov buyruqlar berib, shu odamga qarab turinglar deb, bitta menga buyruq chiqqanmi desam, yo'q, hamma yotuv kasalligi shunaqa uyga borib, kechqurun perevyaskalarni qilib, bizga 2 martalab bo'lish kerak edi boshida. Kunduzi patronaj mestralari har kuni xabar olib, negaki poliklinika juda yaqin turaman. O'tib ketganlarda ham uyga o'tayotganda kirib, qanaqa muammolar bor, qonlaringizni vaqtida olishyaptimi, perevaskani vaqtida qilishyaptimi, kechqurun skoriy kelmasa o'zimiz kelamiz deb. Yo, ishonasizmi, mana 4 oy, 5 oy bo'lib qoldi. Har kuni kelib, o'zingiz o'yling, bemalol oyog'imni perevaskalarini qilib ketishar edi. Keyin aytishdiki, siz endi anaqa yotishingiz kerak bolnitsaga deyishganda, men o'zimni qandoq borib olaman deganimda, mahalla raislari, mahallani odamlari o'zligicha kelib, dokumentlarimni olib, meni o'rjilarimni olib kelib, yengil arafasida shunaqa katta tuhfa qilishdiki menga. Oborib endokrinologiya markaziga meni oborib yotqazishdi. O'tdi, shunaqa professional, o'zini ishini juda bilimdon odamlar ishlar ekan. Men uni sog'lig'ini saqlashga o'zimni murojaatnomamni qilib ham chiqayotganimda, o'sha yerdan klinikadan chiqayotganimda yozganman ham. Bunday muomalani men hech qachon ko'rmaganman deb. Men Abdurahmonov qishloq vrachlik punktida patronaj hamshira bo'lib ishlayman. Mana shu Davron aka bizga qarashli xonadon egasi. Qandli diabet bilan dispanser nazorat tuzib turadi. Mana yaqinda oyoqlari operatsiya bo'ldi, kesilib. Biz har doim kelib shu davlinalarni o'lchayman. Nekigan kerak shu qandli diabet kasalligiga qon olamiz. Qon quyuq suyuqligi, davlinaga, gemoglobin qanaqa hamma yo tomondan javoblarni olib kelib, ko'ngillarni ko'tarib, doktor bilan kelib, har doim muloqot o'tkazib, nazorat qilib turamiz biz. Hozirgi holatlar qanaqa? Hozirgi holatlar hozir juda yaxshi. O'zini vaqtda shifoxonaga yotdilar, davolandilar. Mana hozir tadbirlarni o'tkazib, uyushtirib beryaptilar, rasmiylarni. Bundan keyin ham mana
tadbirlardan keyin yana bitta yotib kurslichini oladilar. O'zini vaqtida davolanish bo'vatdi. Odamlar o'z hayotlari davomida bir-biriga to'la ma'nodagi baxtni hadya qilisha olmaydi. Ular sa'y harakatlari, xayrixoh nazarlari, ozgina e'tiborlari tufayli tevarakka kayfiyat ulasha olishadi xolos. Ayni shu kayfiyat orqali odamlar bir-birlariga baxtli hayot sururini baxshida etishadi. Shunday ekan, inson hamisha atrofdagilarga marhamat ko'rsatib, ularga g'amxo'rlik qilish va yordam berishga tayyor bo'lishi lozim. Davronni xonadonlariga ko'pchilik yordam beradi. Masalan, mahalladan, qo'ni-qo'shnilardan, o'tinchilar chiqib nima qiladi. O'zlarining savollari uchun o'zlar hammasi evli yurardilar. Hozir ham evlilar. Misol uchun mahalladan ahli mahalla raisi o'zlari xuddi yaqinlar. Doim chiqib xabarlardan xabar olib, o'zlari ham yordam berib turadilar. Qo'ni-qo'shnilari, bizga kelib turibmizda do'stlari ko'p, juda ko'p do'stlari. Har kuni bir kunda bir 10tasi kelmadi desa ishonmasangiz kerak. 10tachasi kamida kelib ketishadi xabar olib. Davron bizga doim boshchilik qiladi. Ziyoratlarga borishlarga, teatrlarga borishlarda hammaga yordam beradi. Bizga mahalla raisi bilan maktab hamlab kelamizga yordam berib boradi. Bu inson juda ham olijanob, do'stparvar, xalqparvar. Hamma mana maktab bor, mahalla bormi, ikkita mahalla, uchta mahalla kelib hammaligi mana shu yerda baravar yon bosh bo'lishib birgalikda xizmat qilishyapti. Bundan biz ham xursandmiz, Davron o'zlari ham xursandlar. Bugun Davronbek akaning xonadonida mahalladoshlar yig'ilishib, didorlashyapti. Dosh qozonda sumalak. Yangrayotgan kuy qo'shiqlar hamjihatlik birlashtirgan ko'ngillarga ko'tarinkilik bag'ishlamoqda. Bu odam o'zining mehribonligi, ko'ngli ochiqligi bilan ajralib turadi. Afsuski, u jismoniy jihatdan og'ir vaziyatga tushib qoldi. Imkoniyati cheklandi. Davronni mahalladoshlari, hamshiralar hech qachon yolg'iz qoldirmaydi. Hech kimga sir emas, mehmonlar uchun uning eshiklari har doim ochiq. O'ylaymanki, Davron o'zini hech qachon yolg'iz his qilmaydi. Bugun ham uning uyida bo'layotgan yaqinlar yig'ilishi gaplarimga isbot bo'la oladi. Qariyalarimiz bor, yotoqli kasallarimiz bor. Hammasiga shirin so'z kerak. Hammaligi ham. Faqat mana kirib boramiz, mayla qo'limizdan kelgancha paket qilib boshmaydi, chula olib kiramiz. Nazarimda, mana Davron akaga kelgan insonni qanaqadir shirin so'zi uchun emasdi. Balki teskarisi, qanaqadir kelgan inson buradan kayfiyat olib ketadi. To'g'ri, Davron kelgan inson ham anaqa Davronning shirin so'ziga, juda ma'nili gapirishlariga, so'zga Davron juda so'zga boy. Har qanday odamni ham so'z bilan iydiradi anaqa. Shuning uchun aytaman, mash kelayotgan insonlar ham, kelib ketayotgan insonlar ham hammasi xursand bo'lib tushib ketishadi Davrondan. Guvohi bo'lyapsizki, Davronbek aka Abdullayev ham atrofidagi yaqinlaridan, shifokorlardan yaxshilik ko'rib, ko'nglida yaratganga shukrona hamda yaxshilardan minnatdorlik hissini tuygan. To'g'ri yotganimda menga hech qiynalmadim. Hamma narsani vaqtida qilib berishdi. Mana yetib qilishibdi. Qachon yetasiz? Ko'rayni qilaylik. Men yura olmayman. Oboraylik endokrinologiya sizga yana deb yana tetapini bosh hamshirasi Muhayyoxon oboraman Davron aka. Anaqa qachon soatini yeting. Tayyor bo'lib turibmanki, yana o'sha o'zimni yaxshi ko'rgan doktorlarimni menga shunday qaragan. O'shata palatada yurib, atilib tekshirdim. Jurnalist emasmanmi? Butun odileniyada shunaqa ahvol. Hammasi minnatdor o'shatda yotganlar. Bu xonadonda o'zgacha bu xonadonga har bir inson kamida bir kunda 50tadan qoralik kirib xabar oladi. Bir o'zi yashashiga qaramasdan hammaga o'zini mehrini ulashadi. Qo'lidan kelgancha yordamini, maslahatini beradi. Menga o'zimni mahallam anaqa qilib Davronjon Somali qilaylik desa, shu to'lqinib ketdimki, qilaman dedim. Negaki men xalqni yaxshi ko'raman, odamlarni yaxshi ko'raman, ichigim doim yotalibga chamoch o'tiradi. Yaxshi ko'raman insonlarni, muammosi o'zim jurnalist bo'lganim uchun o'sha muammosini xalqqa beray, o'sha hokimiyat bo'ladimi, qat bo'lmasa borib xalq qilib, kechib tasen tas kelib o'yavonman uchil oldiga yozgan zayvleningizga desam, shunaqa xursand bo'ldim, kelib o'yimda xizmat qildi Somalilarda. Mash sumay qotdi sumali qildik. Mendan hech narsa ketmadi. Hammasi o'yidan olib keldi. Mana shu shunaqaligim bo'lib qolib,
bir marta qiluvdim, xafa bo'lishdi. Ustozlarimga qilib berdim birinchisini. Ular hammasi yig'ilishdi, yana o'zligi hammasini olib kelishdi mahalla ustozlar o'ydan. Qarangki, ikkinchisini mahalla bizachi deyishdi, keyin mahallaga yana aloqa qilib, yana o'sha o'ydan hammasi olishdi. Mahallada faol bo'lish, imkoniyati cheklanganiga qaramasdan o'zaro qo'ni-qo'shnilar bilan har qanday masalada maslahatdosh bo'lish, bugungidek bahamjihatlik bilan o'tkazilayotgan tadbirlarning tashabbuskori bo'lish Davronbek akaning hayotiy muddaosidir. Davron Ahliya mahallasida yashasa-da, hamma mahalla fuqarolarini jamlab, 3 mahallani chaqirtirib, mana xonadonda bayram nishonlamoqda, mana ozgina betob bo'lganligiga qaramasdan, mana shuncha fuqarolarni yig'ib, shu yerda bayram nishonlayapti. Bunga katta minnatdorchilik bildiramiz. Xudo shifo bersin, tuzalib ketsin. Mehribon bir inson, ya'ni bizani maslahat go'yimiz. Nafaqat bizni 17 maktab jamoasini, balki mahalla ahillik mahallasini har bir xonadonini maslahatchisi, har mehriboni Davron aka bilan biz oila maktab hamkorligida har doim birga ishlaymiz. Chunki Davron akan maktabimizga ham, bolalarimizni tarbiyasiga ham, o'qituvchilarimizga ham, yordamlari ham, mehnatlari ham juda ham ko'p singan. Har bir tadbirimizda, har bir bo'ladigan bir yig'ilish, pedagogik yig'ilishlarimizda Davron akamizni taklif qilishga harakat qilamiz. Chunki bu inson har tomonlama o'sha maktabimizga homiylarni jalb qilish bo'yicha ham, nosog'lom oilalarda tarbiya topayotgan bolalarimizni tarbiyasini namunali yaxshi tarafga o'zgartirishda ham yaqindan yordam beradigan inson. Ilgaridan hammaga yordam beradigan, xushchaqchaq ziyoratlarni uyushtiradigan, mahallamizni faoli bo'lib kelgan, shu tushkunlikka tushib darcha kishiga qaramasdan o'zgacha, baribir bu boshqalarga qaraganda o'zgacha, bu o'zini tabiatan shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Dard bu narsaga to'sqinlik qilolmadi? Yo'q, qilolmadi. Dard bunga to'sqinlik qilolmadi, bu o'zgacha. Ko'p fuqarolarimizdan mahallaga murojaat qilishsa, yordam so'rab murojaat qilishsa, bu o'zgacha. Bu yordam qo'lini cho'zadi. O'zini kasal yotgan holatida ham opa-singillarga nimandan nima yordam kerak, nima yordam beray deb yordam qo'lini cho'zib kelgan. Tadbirlarni uyushtirishda, shu yotgan joyda ham hamma shu tadbirlarni uyushtirdi. Odam shavanda, mehribon, bag'ri keng, yuragi keng inson. Bu o'tirgan joyda ham ishlab o'tiradi. Bu yotolmaydi, yotgan joyida ham kimlandir hojatini chiqarish kerak. O'zi ham doim xursand, xushchaqchaq ko'rinadi, jon og'rib tursa ham bildirmaydi, lekin barchani shu xushchaqchaqlikka chaqiradi. Saxovat birovga faqat moddiy ko'mak berish emas, balki zarur damlarda ehtiyojmandni ma'naviy, ruhiy qo'llab-quvvatlashdir. Bemorga aytilgan shirin so'zdan, mehmonga jilmaygan ochiq yuzdan, ota-onaga ko'rsatilgan hurmatdan ortiq saxovat bormi dunyoda? Mana shu darvozadan, eshiklardan kirib kelsak, shuni o'ziga juda xursand bo'lib ketardi. Ko'zlarda porlagan mehr-muhabbat tilga ko'chib, qalblarni bir-biriga yaqin qiladi. Atrofdagi jamiki odamlarga, katta-yu kichikka birday mehr berib, shirin so'zila dillarni xushlaganlar hamisha ehtiromga musharraf bo'ladilar. Hurmatli tomoshabinlar, ayni dam sizning e'tiboringizga dasturga yo'llangan murojaatlarni ham havola etamiz. Assalomu alaykum, yaxshilik ko'rsatuvi ijodkorlari. Men Ravshanoy Hakimova sizlarga Andijon viloyati Asaka tumanidan maktub yozmoqdaman. 3 yildan buyon 4 nafar voyaga yetmagan farzandlarim bilan onamning uyida yashayman. O'zim tutqanoq xastaligiga chalinganman. Bolalarim hali yoshligi sabab juda xavotirdaman. Muntazam shifokor nazoratidaman. Muolaja olish uchun esa yetarlicha mablag'im yo'q. Shu tufayli sizlar orqali yaxshi insonlarga murojaat qilmoqchiman. Farzandlarimni sifatli ta'lim olishi, yaxshi tarbiya ko'rishi uchun tezroq tuzalishim kerak. Bunga esa sizdek g'amxo'r va jonkiyar insonlarning yordamlari zarur. Iltimos, men va oilamga yordam beringlar. Assalomu alaykum, hurmatli ijodkorlar. Men Andijon shahridan Halimaxon Tillayeva bo'laman. Sizlarga avval ham murojaat yo'llaganman. E'tiborsiz qoldirmay, ko'rsatuv davomida o'qib eshittirganlaringiz uchun tashakkur.
Bu gal maktub yozishimdan maqsad siz va siz kabi yaxshi insonlar ko'magi bilan farzandimga ancha moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatildi. Hozirda ahvoli bir muncha yaxshi. Bizlarga qilingan mehru muruvvat uchun barcha saxovat besha insonlarga rahmat aytaman. Assalomu alaykum. Men Nuriddin Haydarov, Toshkent viloyati Yangiyo'l shahrida yashayman. Yosh bo'lishimga qaramay og'ir bir dard meni o'z iskanjasiga oldi. Jigar sirrozi. Bu so'zni eshitiboq yuragimiz orqaga tortadi. Oilaliman. Ikki nafar murg'ak qizaloqlarimning kelajagidan tashvishdaman. Ular uchun ham kasallik bilan kurashishdan to'xtamayapman. Umidim bor. Men kabi ilojsiz, imkonsiz, yordamga muhtoj dardmandlarga ko'mak beradigan savob talabdagi insonlardan yordam so'rayman. Assalomu alaykum. Men Shohida Shodimonova sizlarga Samarqand viloyati Jomboy tumanidan maktub yozmoqdaman. Murojaatdan maqsadim kenja farzandimning ahvoli og'irligidir. O'zim ham yarimjonman. Hech qayerda ishlay olmayapman. Boquvchimiz, uy joyimiz yo'qligi sabab juda qiyin sharoitda ijarada uyda yashamoqdamiz. Faqatgina qizimning nafaqasiga kun kechiramiz. U ham uy to'lovlari ro'zg'orning kam ko'zlaridan ortmaydi. Har kun ko'z oldimda so'nib borayotgan qizimning ko'zlaridagi yashashga bo'lgan intilishni ko'rib, menda yana umid uyg'onadi. Shu birgina umidim ro'yobi uchun yaxshi insonlarning beminnat ko'magi zarur. Mehringizni, muruvvatingizni bizlardan darig' tutmang. Oilamizga yordam bering. Assalomu alaykum, hurmatli ijodkorlar. Men Rano Parmonova Farg'ona viloyati Quva tumanidan sizlarga maktub yozmoqdaman. Turmush o'rtog'im va bir o'g'lim olamdan o'tgan. O'zim birinchi guruh nogironiman. Bir yildan buyon to'shakka mixlanib qolganman. Suyak yemirilishi xastaligi bilan og'riyman. Bir o'g'lim jigar sirrozik kasalligiga chalingan. Ikkimiz ham dardmanmiz. Boquvchimiz yo'q. Nafaqa pullariga kun ko'ramiz. Dori-darmonlar juda qimmatligi sabab muolaja olishimiz qiyin kechmoqda. Ko'rsatuvingizni ko'rib yaxshi insonlarning saxovatlaridan xursand bo'laman. Bizga ham ana shunday savob talabidagi insonlarning beminnat ko'maklari kerak. Iltimos, murojaatimni e'tiborsiz qoldirmang. Dasturning avvalgi savollaridan birida biz Toshkent shahar Mirobod tumani Yangi zamon ko'chasida istiqomat qiluvchi Sobit Shomurozovning sog'ligi yo'lda sizdan yordam so'rab murojaat e'lon qilgandik. 86 yil chiqdim bolam. Menga o'zimga odam qarash kerak. Hech kim yuraman deb qiltillab. Ko'pchilik yordam beradi. Hamma yordam beradi qo'ldan kelgancha. Endi baribir hech bandan hech kimga muhtoj qilmasin deyman de. Ikkita oyoq, ikkita. Stoyam men. Mashina boshqa bir uzum bo'lmaydi. Mashina bo'lib qo'yam. Mashina anaqa ikkita yog'on suyagini kesish kerak edi. Men bitta o'zim yordam qiladiganim yo'q. 5 million so'rashdi. Men esa 5 millionga yotqizdi deyishdi. Keyin endi men qayerda beraman 5 millionni. Doktorlar kelishdi, meni Toshmeyliga oborishdi, tekshirishdi. Harakat qilgin deyishdi. Bu ikkita xastada harakat qildi. Yura olmadi, oyog'i yerga tegmadi. Keyinki doktorlar olib kelib tashab ketishdi betga. Keyin men aytdim, hech bo'lmasa invalidganmi, pensiyagamisam 4 yildan keyin pensiyaga chiqadi o'g'liz dedi. Qattan olaman 5 million. 5 millionim bo'lsa, o'zi 250 ming pensiya olsam. Qattan olaman dedim. Buni boqamanmi? O'zimga ro'zg'or qilamanmi dedim. Inson uchun eng qadrli narsa nima? Hayot. Chunki bizning barcha quvonchlarimiz, butun baxtimiz, jamiki umidlarimiz faqat hayot bilan bog'liqdir. Hech mubolag'asiz aytish mumkinki, sog'lik salomatlik sanab o'tilgan tushunchalarning hayotiy faoliyatimizda mustahkam shakllanishi uchun eng muhim asosdir. Toshkentlik yurtdoshimiz Sobit Shomurodov mana 1 yildan ortiq vaqt mobaynida kasallik sabab to'shakka mixlanib qolgan.
Siz oila qurganmisiz? Oilam bor. Mana 10 yildan beri xotinim men tashlab ketib, mana hozir boshqa yerga kelib ketgan. Qizlarim uzatib ketgan. Mana ham sovuqlarda ishlab, mana xotin keyin ham keyin ko'chalarda qolib ketdim. Men o'z joyimga kira olmay. Men urushib chiqib ketganman, uyni tashlab. O'shandan keyin o'zi ham yashamagan, meni ham yashatmadi. Ha, meni ham yashatmadi bu yerda. O'shanda bir kun ko'chalarda, qishlarda yotib, o'shanda sovuqdan oyog'im oldirib qo'ygan ekanman. Keyin ta'sir qildi. Inson har qanday qiyinchilikka bardosh berishi, taqdirning turfa sinovlariga ham ko'nikishi mumkin. Lekin azoblarni yengishga kelganda beminnat yelkadoshga muhtoj ekanligini his etadi. Hamisha yoningdaman deb qo'llab-quvvatlovchilarning borligi esa ko'ngilga ajib bir xotirjamlikni baxsh ettiradi. Bunday mehr oqibatga munosib javob qaytarishni ich-ichidan xohlasa-yu, qo'ldan kelmasa, o'ksinishi ham bor gap. Bir yetki bora olmayman. Bunaqa yo'l-yo'ruvlarni bilmayman. Baraka topsin. Qo'shnilarim yordam berishadi, kirishadi, chiqishadi. Mana shu kelib o'tirgan qo'shnilarim hammasi baraka topsin, yordam qilib qarashishadi menga. Ashnaqa o'tiribman bolam. Oilaga o'sha siz oladigan 250 ming so'm pensiyadan boshqa pul kirmaydi? Yo'q, kirmaydi. Kirmaydi. U ham ro'zg'orga, ham bilan dori-darmonlarga yetadimi? Dori-darmon, hozir dori-darmon olib bera olmayapman bunga. Bularni oilalarini ancha yildan beri bilaman, 10 bola turishadi. Qiylangan oila. Mana shu ahvolda ko'tarib kelishgan Sobitni mistralarimiz 3-chi oila poliklinikaga qaraymiz, kelib xabar olib turishadi. Doktorlarga borib ko'rsatib kelishdi. Shu operatsiyasiga 5 million deyishganiga endi hozir ularda bunaqa pul yo'q bo'lgani uchun ozgina qiylanib turishibdi. Mana shu 84-chi domda hamma yordam beradi. Damkomlarimiz avval salam, mahalla raisi musaka borlar, kelib xabar olib turarlar. Ishqilib moddiy tarafdan, produktiya tarafdan shu operatsiyasiga ozgina shu pul tarafdan qiylanib turishibdi-da. Ushbu murojaatdan so'ng ko'pchilik insonlar mavjud vaziyatga befarq bo'lmasdan qo'llaridan kelgancha yordamlarini ayashmadi. Men Shomurotov Sobitni singillari Gulnora bo'laman. Mana onam bilan akamlar televideniyada chiqishgandan keyin bizaga shu plastiklarga pullar tushdi. Bizani uyimizga kelib yordam berganlar ham bo'ldi. Kelib u bu narsalar ataganligini tashlab ketishdi. Men ularga katta rahmatli aytaman. Xayrisini bersin Allohim. Mana shunchalik bizaga yordam berishdi onamga ham. Ba'zan yaxshilik qilish mushkul vazifadek tuyuladi. Lekin yaxshilikning miqdorini yoki o'lchamini hech kim belgilab qo'ymagan. Aytmoqchi bo'lganim, daldagi muhtoj insonga sizning qilgan zarracha yaxshiligingiz ham o'sha ko'ngilga tog'dek tayanch bo'lishini unutmang. Guvohi bo'lganingizdek, Sobit Shomurodov sizning ko'magingizga muhtoj. Har qanday ko'rinishda yordam bermoqchi bo'lganlar quyidagi manzil orqali bog'lanishlari mumkin. Hurmatli tomoshabinlar, agarda sizni ham biz bugun guvoh bo'lgan kabi muammolar qiynayotgan bo'lsa yoki dastur borasida fikrlaringiz bo'lsa, marhamat ekranda ko'ringan manzara orqali biz bilan bog'laning. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda ham bizning dastur nomida sahifalarimiz mavjud. Bemalol ular orqali muloqotga kirishingiz mumkin. O'z vaqtida qilingan yordam eng a'lo ishdir. Atrofdagilarga e'tiborli bo'laylik. Yaxshilik ko'rishguncha.